Bugun biz zombi modida o'ynaymiz. Server kartani tanlaymiz. Zombida o'ynasanglar maza qilasizlar. Mana o'sha joy bor, tanlayotgan hamma bomba, zombi, odam, o'shanaqalari ham bor. Zombilar otishimchi. Burun shu kontur o'ynadim, kelib qoldi. O'shaning uchun videomiz konturda. Obuna bilan like ayamay bosinglar, iltimos. Ya, kelib qoldi, kelib qoldi. O'lib ketmang, o'lib ketmang. O'lib ketsin. Voy, to'sib o'lib ketdi. Qaranglar. Zombilar chaqiladi, o'lib ketasizlar. Zombilar g'alati, miyasi yo'q. O'qimaganlar. O'qimagan jinnilarda ular. Дробовик oldi. Sizlar qaysi avtomatni yoqtirasizlar? Men дробовик yoqtiraman, bittada o'ldiradi. Men дробовик zo'rda bittada o'ldiradi. 3ta 4ta o'q otadi faqat. O'shaning uchun bittada o'ldiradi. Qarang. Bittada 3ta udar oladi. Yani video qo'ya olmadim chunki vaqt bo'lmayapti. Uyda ishlar ko'pdi. Ya, yana o'lib ketdi. Yana o'lib ketdi do'stlar. Video 22 minutlikmi, 26 minutlik bo'ladi. Snayper olamiz endi. Zombilar aqli yo'q. Aqlsiz. Shunaqa kartalar, tier kartasini yoqtiraman. O'shaning uchun har doim tierda o'ynayman. Hayotda vaqtni to'xtatib bo'lmaydi. O'yinda to'xtatib bo'ladi. O'lib ketmang. Do'stlar, yana o'lib ketdi. Video qo'yolmayotgandim. Mana shu videoni qo'ydim. Hozir yana ertagami, ertadan keyinmi o'ynaymiz. Hozir zombi o'qim, zombilarni yoqtirmayman o'ynashni. Mayli, o'ldirib ko'ramiz bir. Zombilarni yoqtirmayman. Zombi aqlsiz. O'ldirib ko'ramiz, qani ko'ramiz. Mana o'lib ketdi. Bitta odam o'ldirdik. Nechinchi o'rinda ekanmiz biz, qaraylik. Birinchi o'rinda ekanmiz. Uka, bos. Bos uka. Bo'lib tashlab. Kimdir AK-74 tashlab ketibdi avvalda. Men pistoletlarni yoqtirmayman. Men faqat avtomatlarni yoqtiraman. Sizlar ham o'ynaylar, yaxshi o'yin. Ham internet uylarga internet bo'lsa. Megabaytda ham tashlanishi qiyin emas. 5 minutda tashlanadi. AK-74 zo'r o'tadi. Bu ikkinchi o'rin turadi menimcha. Zo'rda zombilar uchun ayniqsa zo'r o'tadi. Ehtiyot bo'lish kerak. O'ldirib qo'ysa bo'ldi. Yigirmata like bilan 10ta obuna chiqib bersanglar, ikkinchi qismini olamiz zombini. Qanaqadir avtomat oldim, bilmayman. Urdi, bittada o'ldirar ekan. Ikkita udarda o'ldirar ekan. Ikkita o'qi bor ekan, o'q tugab qolmasa bo'ldi, uni o'qlatgan ekan. Kevachi, aqlsiz, aqlsiz. Qoch, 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 qoch. Bittada ikkita o'ldirdi. Siz ham o'ynab ko'ringlar, zo'r o'yin. Men o'zim ham shaxsan o'zim ham o'ynayman. Yonib ketgan do'stlar. Mana suvi chiqyapti. Zombilik yo'qdan. Spawn bo'lganda jon qo'yilmagan bo'ladi. O'shaning uchun ot bo'lmaydi do'stlar. Otsiz jon ketmaydi, qaranglar. Qisil bo'lsa otiladi-da. Hozir sinab ko'ramiz lekin. Voy do'stlar, o'lib ketdi. Shark. Men haqiqatan dробовик shunaqadan yoqtiraman. Bunaqa qimmatda. Pulemyot olib ko'ramiz. Bunaqa ekan. Hali sotib olasan shu avtomatingacha. Tashlab balo bormi? Do'stlar, komment yozinglar, komment yozmayapti. Bitta ikkita odam yozyapti, bo'ldi. Qolgan hech qaysi odam yozmayapti. Ko'proq yozinglar. Aktiv bo'lmayapti o'rtoqlariga xullasda jo'natib qo'yinglar. Qaranglar, spam bo'lganda otsam otilmayapti. Mana qaranglar, sekinlashib bo'lsa, mana qarang, yonib ketibdi. Mana kuyib ketgan. Mana suvi chiqib ketgan. Voy, Rip o'ldirib qo'ydi. Rip ham endi ismmi? O'zi bu bo'ldi, o'yinniki, bu oddiy ism qo'yishgan. Odam bilan o'ynayotgandek bo'lasizlar. Lekin bu odam emas. Akam qayerda olamizmi? Akam qayerda olamiz? Qimmat emas, normalniy, lekin zo'r o'tadi. Pulemyotli bo'lmaydi, o'qlanishi qiyinda. Boshqa kartada ham o'ynab ko'ramiz. Hozir mana shu bitta o'lsam, o'ladi, kimdir o'ldirib qo'yadi. Orqadan kelsa, chiqadi kimdir. Qarang. Sochini qarang. Va boshqa karta tanlaymiz do'stlar. Ispaniya art tanlaymizmi? Ha, qaysi zonada o'ynashimizni ham aytib ketinglar. Men o'zim tanlashda qiynalaman. Chunki kartada ko'p. Qaysi o'ynaylik? Dravabir, Spas 2, Winchester, nima o'qol. Xullas, mana shudan o'tamiz. Tushib ketdi. Oldin qo'ralaymiz endi. Глушитель ko'p avtomatda yo'q. 3ta 4ta avtomatlarda bo'lmasa, o'sha hech qaysi avtomatda yo'q. Mana shu avtomatdan zo'r, bittada o'ldiradi. Yo ikkita, eng ko'pi ikkita o'ldiradi. Qara, hali jon kirmaganlarga otib bo'lmaydi-da. Lekin zo'r o'yin. Vau, o'ldirib qo'y. Ushlab bermaysanlarmi? Masalan, qanday ushlab berdim? Mana aylanib yuribdi prosta. O'tmasdan. Bu hech qaysi o'ldirmaydi. O'tirish bilan bor. Endi AWP olamiz unda. Snayperda o'zimdan bor, lekin biza snayper deyman o'zim. Lekin bittada o'ldiradi. Uyaltirmaydi. Faqat o'qlanishi qiyin ham. O'tasizlar, ashta qilishida qiynalib qolasan zombilar. Uy. Yonida chiqib qolsa yomon bo'ladi. Video cho'zib ketmaydi. Bir soat stream bo'lganda, stream bo'lish uchun 50 ta like, obuna yig'ishinglar kerak, adashib ketdim. Ye, o'ldirib qo'yishdi. Dangar degan odam o'ldirib qo'ydi. Mana shunaqa o'ldirib o'tirishadi. Emilio ikkinchi o'rinda ekan, 6 ta odam. Men har doim birinchi o'rindaman. O'ldirib qo'yishaveradi. Nima deysizlar? Mana bitta odam o'ldirganimiz, mana bitta o'zimiz o'lganimizni soni bo'ladi do'stlar. Bilmayotganlarda kerakda. Yonayotganimizni granatalar qolaman. Pistoletda mana shu yaxshi otadi. Keyin Arjun 47 olamiz. Yo'qqa ketdim. Ha, pastga ekanman. Bitta akamiz qiynalib qoldi. Yo'q, odam ko'p ekan. Voy! Voy! Voy, bittam o'ldirmasam. Zombi. Zombilar faqat aylanyapti. Zombilar bizam bazaga kelyapti. Bizam bazaga o'lib ketamiz. Jonni 100 ekan. Tepaga chiqib olgandan keyin 100 bo'ladi. Granata bilan bitta. Shuni o'qiyman-da, nimadir val ekan. Val. Bunda ham narsa kerak emas-da. Глушитель kerak emas bunda. O'zi shunaqa sekin o'tadi. Sekin bo'lsa, ovoz chiqarmasdan o'tadi. Zo'r. Ovoz chiqarmasa men yoqtiraman. Yes. Miyasi yo'q, to'xtab qolibdi. O'zimizni hayotda ham vaqt to'xtatganda zo'r bo'lardi. To'xtatib bo'lmaydi. To'xtatib berganda biz mazza qilgan bo'lardik. Endi sizlar yaxshimisizlar? Anchadan beri video bo'lgani uchun so'ramadim. Komment yozmayapsizlar sizlar ham. Bitta ikkita odam yozadi. Yur, yur. O'ldirib. Snayperda otish nima qilaydi? Ha, polda otish anaqa. Yoqtirmayman. Do'stlar o'lib ketishimiz hozir. Tepadan o'tgan o'ldirib turaylik. Man tushdim. O'ldirib ketishdi. O'ldirib ketdi. Mani o'ldirib chuq. Bitta o'ldi. Shib qo'ya mani o'ldiruvdi. Alam oldi. Men bitta qatsa ko'r. Tepadan sarflayotgan bo'lganmi? Men uchaman deb sarflayotgan bo'lganman. Bu sizda sertmi? Sarflayotgan. Bazasida tursa nima bo'larkan? Hozir nimasi turibdi? To'xtab tur uka. Chaq. O'ldirdi. O'ldirdi. Voy. Nomni ham udarni qo'yishadi. Mana narsa yozsa bo'ladi. Yozmayman. Bilasizlar do'stlar. Voy, yana zombilardan qoldim. Bitta 30 boraman. Odam bo'ladi. Odam yaxshida. Men yomon ko'raman zombilar. Aqlsiz muttahamda. Famas Fransiyada ishlab chiqarilganmi shunaqa bu. Adashmasam. Men 3ta 4ta bazada o'ynaymiz yana. 3ta shekilli. Hozir bu ikkinchisi, uchinchisida o'ynay. Ha? Do'stlar, bo'pti, xayr. Video tugadi.